Ikkita inson bor. Ikkita inson bor. Oxirgi gapim shu. Ikkita inson bor. Dunyoda dard kelsa, boshingizga g'am kelsa, cho'g' ustida yotib, cho'g' ustida turadi. Agar kasal bo'lsangiz, bolamga bergan dardingni menga bersang bo'lmasmidi deb otangiz bilan onangiz so'raydi. Xotiningiz aytmaydi, do'stingiz aytmaydi. Erimga bergan dardni menga bergin, oshnamga, o'rtog'imga bergan dardni menga bergin demaydi. Agar farzand o'lib qolsa, Allohim bolamni jonini olguncha manikini olsang bo'lmasmidi deydi. Uni ona bilan ota aytadi. Hech qachon xotiningiz aytmaydi. Ey Parvardigor, erimni jonini olguncha manikini olsang bo'lmasmidi demaydi. O'rtog'ingiz aytmaydi. Mana man deb turgan o'rtog'ingiz aytmaydi. O'rtog'imni jonini olguncha manikini olsang bo'lmaydi. Mana shundoq jonini fido qiladigan insonlardan bizlarni voz kechirgan, bizlarni yuz o'girtirgan ayol hech qachon fazilatli bo'lmaydi.